Hindistonning Chennai shahrida bo'lib o'tayotgan 44-chi Butunjahon shaxmat olimpiadasining eng yosh ishtirokchilari sanalgan O'zbekiston terma jamoasi turnirda muvaffaqiyatli dona surmoqda. Chempionatning navbatdagi kunida hamyurtlarimiz qanday muvaffaqiyatga erishdi? Hindistonning Chennai shahridan Dilobar Yoqubova xabar qiladi. Shaxmat. Murakkab vaziyatlar, hayajonlar, umidbaxsh damlar dunyosi. Shaxmatda sport va san'at, bahs va ijodkorlik, shiddat va sokinlik, iroda va fikrlash o'zaro uyg'unlashib ketgan. 44-chi shaxmat olimpiadasi mana bir necha kundirki Chennai shahrida ham mana shunday muhit hukmron. Ushbu sport turining vatani deb tan olinadigan Hindiston esa ilk bor mana shunday xalqaro nufuzli tadbirga mezbonlik qilmoqda. Dunyoning kuchli grossmeysterlari, jahon tojini kiygan chempionlarni jamlagan aqllar bellashuvida 188 ta mamlakat qatnashmoqda va albatta O'zbekiston ham eng yosh shijoatli kuchli tarkibdan iborat. Erkaklar terma jamoasida Nodirbek Abdusattorov, Jahongir Vohidov, Nodirbek Yoqubboyev, Shamsiddin Vohidov va Javohir Sindorovlar yurtimiz sharafini himoya qilmoqda. Bu mutaxassislar ta'bir bilan aytganda o'zbek shaxmatining bugungi kundagi oltin avlodi va ular jahonda o'z nomiga so'ziga ega yoshlar. Ayollar terma jamoasidagi nomlar ham olimpiadaning ko'plab ishtirokchilariga yaxshi tanish. Nilufar Yoqubboyeva, Umida Omonova, Maftuna Bobomurodova, Afruza Hamdamova, Marjona Malikovalar shu kunga qadar jahon va Osiyo chempionatlarida o'zlarini ko'rsata olishgan. Mazkur olimpiada futboldagi mundialga o'xshab shaxmatda jamoalar o'rtasidagi eng nufuzli bellashuv hisoblanadi va bu yerda shiddat, kurash jarayonlari ham boshqacha. Endi bugungacha erishilgan natijalarga nazar tashlaydigan bo'lsak, yigitlarimiz Nepal, Faryer orollari, Sloveniya va Slovakiya terma jamoalarini mag'lub etishdi. AQSh bilan o'yinda qayd etilgan durang esa ekspertlar tomonidan yuqori baholandi. Okean orti vakillari reytingda birinchi, jamoa yetakchisi Fabiano Caruanoga esa ortiqcha ta'rif kerak emas. Lekin aynan shunday kuchli raqibni Nodirbek Abdusattorov mag'lub etdi. O'zbek shaxmatchilari bilan o'yinda arang mag'lubiyatdan qutulib qolgan Amerika tomoni uchun bu g'alabaga teng ochko bo'ldi. 5-chi turdagi yirik g'alabadan keyin O'zbekiston erkaklar terma jamoasi turnir jadvalida 3-chi o'rinda. Shunday qilib yigitlar 4-ta g'alaba va 1-ta durangdan so'ng 9 ochkoga ega. Ayollar terma jamoasi ham munosib bellashmoqda. Ular hisobida 5-chi turdan so'ng 6 ochko mavjud. So I've been to Uzbekistan 2 times. Men O'zbekistonda 2 marotaba bo'lganman. Birinchisida Rustam Qosimjonov bilan bellashganman. Ikkinchisida o'tgan yilgi shaxmat festivalida ishtirok etgandim. Men O'zbekistonda shaxmatga berilayotgan katta e'tiborni o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Shu bilan birga mamlakatingizda o'zimga yaxshi do'stlar orttirdim. Tajribali grossmeysterlar bilan tanishdim. Bizning o'xshash jihatlarimiz borligini alohida ta'kidlashni istardim. Ya'ni Hindistonda bo'lgani kabi O'zbekistonda ham professional yosh shaxmatchilar ko'pchilikni tashkil etadi. O'ylaymanki, bu yo'nalishda shaxmatchilar tilida aytganda O'zbekistonning oltin davri keldi. Round 6 of the Olympiad about to begin. Very exciting moments. Eng sari intellektuallar bellashayotgan olimpiadaning 6-chi turida vakillarimiz mezbonlarga qarshi o'ynashdi. Ya'ni raqib turnirda 4-chi o'rinni egallab turgan Hindiston terma jamoasi. Shaxmat taxtasida chinakam kurashni taxmin qilish mumkin. Natija durang qizlarimiz esa 6-chi turni Shotlandiya vakillariga qarshi g'alaba bilan o'tkazishdi. Avvalo bu yosh jamoa, oldinda ularni yanada katta yutuqlar kutib turibdi. Ushbu bosqichga qadar terma jamoamiz aql bovar qilmas natijalarni qo'lga kiritgandi, lekin mazkur turnirda kuchli grossmeysterlar, shaxmat ustalari qatnashyapti. Bu katta olimpiada. Birgina raundning o'zi ko'p narsalarni o'zgartirib yuborishi mumkin. Albatta, mavqeyimizni ushlab turish uchun yuqori natijalarni ko'rsata olishimiz kerak va men bor kuch imkoniyatimni ana shu maqsadga qaratganman. Biz turnir favoriti bo'lgan AQShlik raqiblarimizga jiddiy qarshilik ko'rsatdik. Yigitlarimiz qoyilmaqom o'ynashdi. Hindiston jamoasi bilan ham raundlar o'tkazyapmiz va umid qilamanki, bellashuvlar yakuniga qadar ijobiy natijalarni saqlab qolamiz. Chennai mezbonlik qilayotgan olimpiada doirasida FIDE bosh assambleyasining yig'ilishi ham bo'lib o'tadi. Unda 2026 yilgi olimpiada mezbonligi uchun ariza topshirgan nomzodlarning tender va taqdimot marosimlari o'tkaziladi hamda O'zbekiston delegatsiyasining ham ishtiroki rejalashtirilgan. Avvalo o'z tuyg'ularimni izhor etishga imkoniyat berilganidan mamnunman. Bu e'tiroflar O'zbekistonda bugun amalga oshirilayotgan yangilanishlar bilan bog'liq. O'zim ko'rib, kuzatib boryapman. Mazkur o'zgarishlar mamlakatda shaxmatni rivojlantirishga ham xizmat qilyapti. Bu mening kuzatuvlarim xulosasidir. Aytish mumkinki, jamoangiz yosh, ayni paytda kuchli hamda iqtidorli. Bu juda noyob hodisa. Albatta, bunda davlatning e'tibori katta ekanligini bilaman. O'zbekiston 2026 yilda mazkur olimpiada
mezmon bo'lishga ham har tomonlama haqli va munosib. Men buni qo'llab-quvvatlayman, chunki bu borada muvaffaqiyatga erishayotgan mamlakatingizda shaxmatning ommaviyligi, unga e'tibor va anglash bor. Bunday davlat har qanday rag'batga munosibdir. Tafakkurning 64 nuqtasi qayta-qayta ta'kidlaganimizdek, hayot ham shaxmat kabidir. 64 ta takusida mulohaza yuritish eng to'g'ri yo'ldan yurishga o'rgatadi. Ana shu oltin qoidaga amal qilayotgan O'zbekiston yoshlari bugun to'g'ri maqsadni mo'ljal olishgan. Chinay bellashuvlaridagi natijalarimiz ham chakki emas. Butunjahon shaxmat olimpiadasi ayni paytda qizg'in pallada. Demak, shaxmatchilarimizni oldinda yana jiddiy sinovlar kutmoqda. Dilobar Yoqubova, Iste'dod Usmonov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Chinay shahridan.